Atrofimdagi ko'p yoshlarga qarab fikrlab, savol beraman. Nega ular bunday narsalar bilan shug'ullanishmoqda? Fikrlashingni o'zgartir. Shunda hayoting o'zgaradi. Men nazarda tutayotgan narsa mashhurlikka erishish va bu uchun hech narsa qilmayotgan yoshlar haqida. Xohish bildirish yo'q, bu kam. Harakatsiz yalqovlikda biror narsaga erishish bu xato fikr. Sen aynan nimani xohlashingni aniqlab olishing kerak. Tushunishing, nima sababdan bunday qilayotganingni anglashing zarur. Agar sen o'zingda nimadir borligini sezsang, ichingda iste'dod yashirin bo'lsa va sen o'sha yashirin iste'doding bilan shug'ullanib, xursand bo'ladigan bo'lsang, lekin buni amalga oshirishga ikkilanayotgan bo'lsang, bu gapni unutma. Dunyoda yetishib bo'lmaydigan cho'qqi yo'q. Odamlar aytishadiki, bajarayotgan ishga ko'proq mehnat sarflash kerak va bu haqiqatdan to'g'ri. Bajarayotgan ishingizga doimiy bir xil kuch sarflasangiz, natijaga erishish qiyin. Mehnat qilsangiz esa, natijaga tezroq yetib borasiz. Bu oson emas albatta. Siz o'zingiz ustingizda doim ishlashingiz kerak. Agar hozir bajarayotgan ishingizdan ko'nglingiz to'lmasa, zavq olmasangiz, ertami kechmi baribir bu ishingizni tashlaysiz, yengilasiz. Agar siz kim bo'lishingizni belgilab olgan bo'lsangiz, demak siz ko'p vaqtingizni shu sohaning tajribali insonlari bilan o'tkazishingiz kerak. Odamlarni shunday tanlangki, uning odobi, tajribasi va bilimi siznikidan yuqori bo'lsin. Shunda siz ularga qarab intilasiz. Sababi siz atrofingizdagi odamlar bilan tezroq maqsadingizga yetishishingiz mumkin bo'ladi. Shu sabab atrofingizdagi odamlarni tanlang va ulardan o'rganing. Siz erishmoqchi bo'lgan darajaga allaqachon erishib bo'lgan odamlar bilan tanishing va yaqin bo'ling. Siz erishmoqchi bo'lgan darajaga, maqsadga ular erishib bo'lishgan. Demak, sizning erishishingiz oson kechadi. Atrofingizda odamlar ko'p. Qarindoshlar, yaqinlar, tanishlar, ularni shunday saralangki, siz ularga qarab intiling va shunda maqsadingizga tezroq yetasiz. Bugun dunyo imkoniyatlardan va qiyinchiliklardan iborat. 2000 yil avval ham dunyo imkoniyatlardan va qiyinchiliklardan iborat bo'lgan. Yana 2000 yildan keyin ham dunyo qiyinchiliklardan va imkoniyatlardan iborat bo'ladi. Hammasi sizga bog'liq bo'ladi. Ya'ni siz qaysi tarafdan qarashingizga bog'liq bo'ladi dunyo. Yoshlar aytishadiki, bizda hech qanday imkoniyat yo'q. Men ham yoshligimda shunday fikrlaganman. Hamma imkoniyatlarni mendan avval kattalar kashf qilib bo'lishgan. Biz uchun yangilik qolmadi deb o'ylardim. Men tushunib yetdimki, imkoniyatlar qiyinchiliklardan tug'ilar ekan. Agar siz qiyinchiliklarni yenga olishni o'rgansangiz, siz omadli odamga aylana boshlaysiz. Qiyinchiliklar bilan qancha ko'p kurashsangiz, shuncha ko'p imkoniyatingiz osha boradi. O'zgarib borayotgan dunyoyimizdagi eng nomaqbul tavakkalchilik bu tavakkalchilik bilan qaror qabul qilish. Ko'pchilik insonlar aniq qaror qabul qilish kerak paytida ikkilanishadi va tavakkalchilik yo'lini tanlashadi. Agar o'sishni istamasangiz, o'zgarishga harakat qilmasangiz, har qanday holatda yutqazishingizga to'g'ri keladi va raqobatchilar orasida hech kimga aylanasiz. Shu sabab sizga tavsiyam, bilmasdan tavakkal qilmang, balki aniq reja bilan harakat qiling. Odamlar qaror qabul qilishdan cho'chishadi, xayolida bu ishni qila olmayman deb o'ylashadi. Agar oldiga ulkan maqsadlar qo'yishsa, go'yoki xayolida omadsizlik darajasi ham yuqorilab boradi va ular yutqizishdan qo'rqib, ortda qolaverishadi. Bu hayotini o'zgartirishga qo'rqadigan beqaror insonlarning tabiati hisoblanadi. Men yutqizishdan qo'rqmayman. Yutqizish hayotning bir qismi. Hech kim har doim omadli inson bo'lavermaydi. Yiqilgan odam uchun xatolar tajriba beradi. Hech narsa qilmay o'tirgan odamgina xato qilmaydi. Hayot yo'llari tekkiz emas. Ko'plab mashhur insonlar omadsizlikka uchragan va bankrot bo'lgan. Henry Ford hayot davomida 5 marta katta omadsizlikni boshdan kechirgan. Steve Jobs o'zining kompaniyasidan haydalgan. Bill Gates million dollarni bir necha marotaba qo'ldan chiqazgan. Donald Trump milliardlab dollarni yo'qotgan. Haqiqiy biznesmenlar yiqilishdan cho'chimaydilar.
ular harakatda, tinmaydilar. Maktabda bizga shunday o'rgatishadi. Agar xatoni sen qilgan bo'lsang, demak sen omadsizsan. Hayotda esa unday emas. Ishoning. Ko'proq adashing, ertaroq xato qiling va kelajak uchun tajriba to'plang. Meni ta'sirlantiradigan narsalardan biri odamlar yutqizishdan qo'rqishadi. Yutqizish yana qayta oyoqqa turish uchun motivatsiya hisoblanadi. Siz xato qilishdan, yutqizishdan cho'chimasligingiz kerak. Yutqizib siz eng qimmatli narsaga, tajribaga ega bo'lasiz. Omadli insonlar doim omadsizliklarga chidaydi. Ularning hayotida omaddan ko'ra yutqizishlar ko'p bo'ladi. Lekin ular ana shu yiqilganlardan, xatolardan tajriba to'plab, yanada yuqoriga ko'tariladilar. Siz imkoniyatlaringizni ishlatib ko'rishingiz haqida qayta o'ylashingiz kerak. Yutqizishlik va xatolar qaysi jihatlarda ko'proq ishlashingiz haqida ma'lumot beradi. Shu sabab yodingizda tuting. Ertaroq adashing, gohida tez-tez adashib turing va albatta kelajakdagi tajriba uchun adashishdan qo'rqmang. Videorolikni Baxtiyor Mo'minov tarjima qilib o'qib tayyorladi. YouTube'dan Baxtiyor Mo'minov kanaliga a'zo bo'ling va ko'proq motivatsion roliklardan bahramand bo'ling. Motivatsion rolikni ko'rib, nihoyasiga yetdi deb o'ylamang. Siz uchun ajoyib surpriz bor. Diqqat! Siz qanchalik e'tiborlisiz? Buni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, ushbu bosh qotirmaga javob topishga harakat qiling. Diqqat! Siz ko'rib turgan rasmda ikki ayoldan biri o'rtada turgan insonning turmush o'rtog'i. Savol: qaysi bir ayol o'rtada turgan insonning turmush o'rtog'i hisoblanadi va nima uchun? Javob variantlaringizni kommentariyada yozib qoldiring va qanchalik e'tiborli ekanligingizni sinovdan o'tkazing. Demak, ushbu bosh qotirmada sizdan diqqat talab etiladi. Rasmga yaxshilab e'tibor bering. Ayollardagi qaysi detallar yoki o'rtada turgan insonning qaysi detallariga e'tibor qaratishingiz kerak? Agarda javobni allaqachon topgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Agarda javob topa olmagan bo'lsangiz, javobni o'zim aytaman. Undan oldin esa videoni pauza qiling va yaxshilab qidiring. Diqqat, javobni eshitmoqchi bo'lsangiz, javob quyidagicha. O'ng tomondagi sariq libosdagi ayolning qo'lida sariq uzuk turibdi. O'rtada turgan qahramonimiz erkakning qo'lida ham sariq uzuk turibdi. Demak, o'rtada turgan erkakning ayoli sariq libosdagi ayol. Ana shunaqa gaplar. Siz nima deb o'ylayapsiz?